Bir, ikki, uch, to'rt. Bu ko'rib turganlaring katta stanokni miyasi emas, bu Rol brendidan 120 litrli, 6 kilovatli бесшум kompressorimiz miyasi. Ko'rishinglar mumkin, yangi model, yangi dizayn, yangi sifatda yetib kelgan. 1,5 kilovatdan to'rtta 6 kilovat bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Buni eng qizig'i, aqlli kompyuter orqali har bitta motorda alohida alohida ishlatsangiz ham bo'ladi, tendaniga to'rtalasini ishlatsangiz ham bo'ladi. Xuddi shuni bu yerda 80 litrligi bor, 1,5 kilovatdan uchta 4,5 kilovat bo'ladi. Ma'lumotlari xuddi shunaqangi aqlli kompyuter joylashtirilgan. Bu yerda esa 50 litrlik, 1,5 kilovatdan ikkita 3 kilovat bo'ladi. Bunisi esa 24 litrligi, 1,5 kilovat, bitta katta motor joylashtirilgan. Bunisi esa 9 litrligi, o'shandaqangi katta motor, 1,5 kilovat, bitta motor joylashtirilgan. Bular hammasi Roli brendidan yangi modellarimiz. Ko'rishinglar mumkin, bularni hammasini ichidan shlankasi va pistoleti chiqadi. Bu Ubay brendidan 50 litrli бесшум kompressor. Bu yerda esa Roli brendidan 80 litrligi va 50 litrligi, 24 litrligi. Ubay brendidan moyli kompressorlarimiz 500 litrgacha sotuvda mavjud. Roli brendidan 50 litrli moyligimiz, Biotli brendidan 50 litrli бесшум va 9 litrli бесшум kompressorimiz. Biotli brendidan motorimiz ham bor bu yerda alohida sotuvda и alohida relisi ham bor. Bu yerda tokni ko'rsatib turadi. Kimga agar shunaqangi sifatli kompressorlar, бесшум va moyli kompressorlar kerak bo'lsa, Ubay Toolsga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.